Bu modelimni обзор qilganmanmi, yo'qmi, eslolmayapman, eslamadim aniqrog'i, lekin sizlarga kerakli narsa, chunki rosa chiroyli, нежный narsa. Qaranglar, asalligini, buni turishini qaranglar, shunaqa chiroyli. Orqalari mana bunaqa волнистый bo'lib turadi, oldilari rosa chiroyli. Hozir ko'rsatib beraman sizlarga buni вообще нежный ligini, hozir ko'rsataman, qizlar. Нежный narsa, mana qaranglar, вообще chiroyli, qip qizil bo'ladi, mana qip qizil, faqat qizil rangda. Mamitlari sal sal mana bunaqa tovlanadi chiroyli bo'lib, и qornini pastki qismida to'rlari bor, qizlar, mana bunaqa chiroyli to'rlari bor. И oldi qismi mana kaltagina bo'lib turadi, qizlar, judayam chiroyli, mana judayam нежный model, вообще asal. Pastki юбочка larini qaranglar, shunaqa нежный, волнистый bo'lib turadi. Parparaylarini qaranglar, parparaymi, farfaraymi, qaranglar, qanaqa нежный, ichlaringlar ko'rinib, shunaqa нежный bo'lib turadi. И плюс o'zini mana shunaqa мерс trusiga chiqadi, qizlar, вообще необычный narsa. Mana мерс trusiga chiqadi, мерс trusiga ham mana ichlari ko'rinib turadi, вообще zo'r, приятный narsa. Olib kiygan odam faqat mana duo qiladi, rost, mana zo'r narsa ekan, voy, kiydimu, shokolad turibdi deydi. Необычный narsa, olib kiyish kerak faqat.